Yoshlar ittifoqi viloyatdagi harbiy qismlar O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti viloyat kengashlari hamkorligida yoshlarning yozgi ta'til davrida bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularni harbiy vatanparvarlik va milliy qadriyatlarimizga hurmat ruhida asosda tinchligimiz, taraqqiyot va farovonlik uchun shiori ostida ko'p kurash harbiy sport musobaqalarini o'tkazmoqda. Viloyatdagi kasb-hunar maktablari, kollej va texnikum o'quvchilaridan tuzilgan jamoalar o'zaro bellashib, ularda g'olib jamoalar Pop tumanida tashkil etilgan viloyat bosqichiga to'plandilar. Uning ochilish marosimida ta'kidlangandek, mardlik, jasurlik, epchillik va o'zaro hamjihatlikni targ'ib qiluvchi harbiy sport musobaqalari yoshlarni jismonan chiniqtiradi, vatanga bo'lgan sadoqati, muhabbatini oshiradi. O'zim sportning kurash turi bilan muntazam shug'ullanib kelaman. Ta'til paytida musobaqalar tashkil etilgani juda ham yaxshi bo'libdi. Biz bo'sh turmadik, puxta tayyorgarlik ko'rib, viloyat bosqichida ishtirok etyapmiz va g'olib bo'lishga harakat qilyapmiz. Viloyat bosqichida 12 ta jamoa nizomda ko'rsatilgan 5 ta shart bo'yicha o'zaro bellashdilar. Harbiy sport musobaqalari dastlab biatlon, arqon tortish, kamondan o'q otish, avtomatni belgilangan vaqtda yoyish va yig'ish va yoshlarning intellektual salohiyatini aniqlash maqsadidagi savollardan iborat bo'ldi. Ushbu musobaqada g'olib bo'lgan jamoalar respublika bosqichida ishtirok etib, qimmatbaho sovrin va pul mukofotiga ega bo'lishadi. Ushbu tadbirni tashkil etishdan maqsad yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni vatanni sevishga o'rgatish, komil inson bo'lib yetkazishdan iborat. Yoshlarni vatanga sadoqat, milliy an'ana va qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash, ma'naviy yetuk va jismonan sog'lom barkamol avlodni voyaga yetkazish, ular orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etish, buyuk sarkardalarimiz jasoratiga munosib avlodlar bo'lib ulg'ayishlariga ko'maklashish maqsadida tashkil etilgan ko'p kurash musobaqalari murosasiz kurashlar ostida o'tdi. Har bir jamoa g'alaba uchun astoydil ter to'kdi. Albatta, sport bilan muntazam shug'ullangan, kelgusida harbiylik kasbini egallash istagida bo'lgan yoshlar uchun bu kabi bellashuvlar ayni muddao bo'ldi. Pravardida Yangiqo'rg'on tuman jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritib, respublika bosqichida ishtirok etadigan bo'ldi.